Hamiga assalomu alaykum. Do'stlar, bugun sizlar bilan tez homilador bo'lish sirlari haqida gaplashib o'tamiz. Tug'ruqdan so'ng kin kengayganini sezdingizmi? Aloqa payti turli tovushlar, ovozlar chiqishi. Bular kinni avvalgi o'lchamidan ham kengayganligini bildiradi. Bu esa er-xotin o'rtasidagi jinsiy munosabatlarni buzilishiga va jinsiy aloqa payti sezuvchanlikni o'ta pastga tushib ketishiga sabab bo'ladi. Tukkan dars ayollarimizga Soft Virgin yordamga keladi. Soft Virgin mahsuloti sizni kin mushaklaringizni, kin devorlarini mustahkamlaydi. Undan tashqari tabiiy elastiklikni tiklaydi va organizmni erta qarishiga yo'l qo'ymaydi. Libidoni kuchaytiradi. Libido degani bu jinsiy aloqaga qiziqishni yanada kuchaytiradi. Jinsiy aloqa payti Soft Virgin mahsuloti orgazmga erishishda juda katta yordam beradi. Soft Virgin mahsulotini aloqadan 1 soat oldin kin devorlariga surtish tavsiya etiladi. Ta'sir kuchini ertaroq sezish uchun buni har kuni kin devorlariga surtishni maslahat beraman. Soft Virgin mahsulotini O'zbekistonda istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. Tez homilador bo'lish uchun nima qilish kerak? Eng asosiysi, eng zo'r yo'li ovulyatsiyani bilish kerak. Ovulyatsiya degani, chizib tushuntiraman, mana bu follikula. Follikula yoriladi-da, ichidan tuxum hujayra chiqadi. Tuxum hujayra follikula yorilishi, tuxum hujayraning chiqishi bu ovulyatsiya deyiladi. Ovulyatsiya jarayonida, ovulyatsiya vaqtida aloqa qilinsa, homiladorlik tez bo'ladi. Ya'ni homilador bo'lishingiz foizi ortib ketadi. Buni qanday aniqlaymiz? Ya'ni ovulyatsiya bo'lganligini. Endi oddiy qilib tushuntiraman. Tasavvur qilamiz. Mana bu birinchi chisla deylik, masalan, 1-sentabr deymiz. 1-sentabr kuni sizda hayz keldi. Bu har kimda har xil bo'ladi. 3 kundan 7 kungacha hayz kelishi mumkin. Masalan, mana 4 kun. 1 2 3 4 5 kun hayz keldi. 5-sentabrgacha hayz keldi. Sizni hayz siklingiz 30 kun bo'ladi. Ya'ni mana 1-sentabrda kelgan bo'lsa hayzingiz, keyingi hayz kelishingiz bu 30-sentabrda bo'ladi. Mana shuni biz 2 ga bo'lamiz. Ya'ni 15-kuni. 15-kuni sizda ovulyatsiya bo'ladi. Ovulyatsiya bo'lgan paytda aloqa qilsangiz, sizda homilador bo'lib qolish ehtimoli yuqori bo'ladi. Endi bundan 1 2 3 ovulyatsiya kunidan 3 kun oldin va ovulyatsiya kuni va undan yana 3 kun keyin aloqada bo'lish tavsiya etiladi. Endi o'zgarib turishi mumkin-da, ovulyatsiya 1 kun oldinga, 2 kun oldinga yoki oldinga, orqaga o'zgarib turishi mumkin. Shu paytda mana sizda ovulyatsiya bo'lib, homilador bo'lish ehtimoli ortadi. Agar mana shu sizda bir safar 28 kun, bir safar 30 kun palapartish hayz vaqti bo'ladigan bo'lsa, oddiy yo'li bor, testi bor buni. Ya'ni ovulyatsiya testi bor. Ovulyatsiya testi bor. Mana shuni tashlab ko'rasiz. Mana shu kunlarni primerni sanab tashlab ko'rsangiz, ovulyatsiya testida ikkita chiziq chiqadigan bo'lsa, sizda ovulyatsiya bo'ldi. Bu degani aloqa qilish mumkin. Aloqa qilsanglar homilador bo'lib qolish ehtimoli ortadi degani hisoblanadi. Do'stlar, buni bazal haroratni o'lchab ham bilsak bo'ladi yoki bo'lmasa UZI tekshiruv follikulometriya qilib tekshirib turib, ovulyatsiya jarayoni bo'ldimi, yo'qmi bilsak bo'ladi. Bu eng oson yo'llarni xoslarga tushuntirdim. Agar shu paytda aloqa qiladigan bo'lsanglar, sizlarda homilador bo'lish ehtimoli ortib ketadi. Menimcha oddiy qilib tushuntirib berdim degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol dichkamga, telegramga, mana bu telegramni silkasini video tagida qoldiramiz. Havola qoldiramiz telegram orqali savol yo'llashingiz mumkin. Yoki bo'lmasa kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin savolingizni. Albatta, xudo xolasa javob beramiz. Sizlar bilan kamina doktor Sabirov bo'ldi, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Xayr, salomat bo'ling.